Assalomu alaykum. Bugun yozning jaziramasida ham sizga ma'qul keladigan lavhalarni tayyorlashga harakat qildik. Ayollarimizni alohida taklif etib chaqiramiz. Sababi uy ta'miri bo'ladimi yoki qurilish aynan ayollarimiz turmush o'rtoqlarga g'oyalar berib yangilikdan xabardor qiladilar. Bu tabiiy. Biz ayollar mehmondorchilikka boramiz, internetdan uylarni tomosha qilamiz va o'zimizga yoqqan jihatlarni xo'jayinga aytamiz. Demak, boshladik. Bu biznesmen yigitlar bilan men Instagram yordamida tanishdim. Uyimizdagi holni, ya'ni ayvonni ikki qismga bo'lish uchun suriladigan eshik kerak edi. Kerak vaqtda katta qilib, ochib, kerakmas payt uyni ikkiga bo'lib yop qo'yish uchun. Va men Said Kamol, ya'ni aytgan jihozimni ishlab chiqaruvchi korxona rahbari bilan tanishib, bir yo'li syomka ham qildim. Ba'zi muxlislarimiz menga o'xshab ayvonni yoki oshxonadan uyni ajratishni istab qolar. Darvoqa bizni qiziqtirgan savollarga shu eshik oynalarni ishlab chiqaruvchi kuchli yosh mutaxassis javob berdi. Kamoliddin Xormey. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizsiz, holat yaxshimi? Fitnesga borasizmi? Hozir qomatingiz sal boshqacha ko'rinadi. Endi sport bilan shug'ullanamiz. Ha, ishdan keyin. Ish orasida? Ishdan keyin ozgina vaqt ajratib turamiz. Qancha misolni tomoshabiz etib. Ishdan keyin ozgina 1 soat, 2 soat futbol bilan, sport bilan shug'ullanib turamiz. O'rtoq ishtaslam. Demak, men ishim ko'p deyilgancha bahona emas-da. Mana hozir biz ish paytida keldik hozir Kamolning yonlariga. Kamoliddin, tushuntirib bering, qaysi ishni olib turibsiz bizga hozir? Bizga hozir mana Turkiya mahsuloti bo'lgan surma tizimimizdan oldida turibmiz. Bu tizimimizdan afzalliklari ko'rayotganingizdek taxlanadigan tizim hisoblanadi. Bu tizimni yana bir afzalligi ikki qavatli oynadan iborat bo'lib tashqaridagi shovqinni to'sdi hozir shovqin. To'sadi. Mashinani mana o'tayotganini oz ko'ryapsiz mana to'sadi. Yozgi oshxona, xonadan xonaga kirish joylariga, shunaqa joylarga yaxshi mana tizim hisoblanadi. Yo'q, Kamoliddin, siz hozir Turkiya mahsuloti deyapsiz-da, lekin siz buni o'zingiz ishlab chiqarasizmi? Buni qanaqa tushunsiz bo'ladi? Toshkentga tushuntirib bering. Hozir buni o'ylashyaptiki, mana shu tizimni shundoq ko'tarib Turkiyadan olib keldi bo'lishi. Yo'q, biz tizimni Turkiyadan nima qilamiz? Buyurtma beramiz. Buyurtma asosida olib kelib, bu yerda oynalarni o'zimiz tayyorlaymiz. Ana shundan oynalarni oynalarimizdan o'zimiz tayyorlaymiz. Qolgan profil mana alyuminiy mahsulotlari hammasi Turkiyadan kirib keladi. Ha, zapchaslari. Zapchaslari g'ildiraklari hamma nimalari Turkiyadan kirib keladi. Turkiya nimasiga anaqa qilingan holda olib kelingan bilamiz. Demak, shu anaqa mayda bir qismlarni xorijdan olasiz. Hammasi xorijdan kirib keladi. Lekin bu yoqqa o'z yig'ib oynalargacha o'zingiz. Bu yerda buyurtmamizga qarab turib, razmerlarimizga qarab turib, kinetlarimizga, mijozlarga yig'ib beramiz. Men hozir buni siz oshxonaga deyapsiz. Yozgi oshxonaga. Bitta narsa bor, mana tomoshabinlarimiz o'g'rilantirish kerak. Misol uchun-da, uyi katta emas-da. Deylik shu zalmi, holmi ikkiga bo'lib yorish kerak. Shunaqa joylarga ham zo'r bo'lsa kerak. Shunaqa joylarga ham hozir zo'r, chunki hozir mana kvartiralarimizda, uylarimizda obshiy joyda oshxona bor, oshxonani o'rtadan bo'lish kerak. Oshxonada bilasiz, har xil xit bor, ovqat qilinadi, boshqa qilinadi. Bu tizimimiz ancha shunaqa joylarga mo'ljallangan. Tomoshabinlar nafaqat oshxona Kamoliddin aytganlardek, masalan bitta hozir loyiha etaman. Deylik, bizning uyda 11 metrlik hol bor, Kamoliddin. 11 metrlik o'shani endi misol uchun holda katta televizor turadi va o'sha televizor ko'rib, yastanib yota olmaysiz kelin tushgandan keyin. Bo'lajak qudalar bilishadi buni, qaynonalar. O'shanaqa paytda kelinni orasida noqulay bo'lmaslik uchun holni o'rtasidan bo'lib oladida. Mana shunday ish bo'ladi. Suriladigan eshiklar o'rnatsa bo'ladi. Ancha anaqa qulay bu. Ham ovoz yopadi. Ham ovoz yopadi, ham mikrofonni ya'ni anaqa qora oyna qilsak uncha ko'rinmaydi. Ko'rinmaydi. A, mehmonlar kelsin, ochib qo'yamiz. Mehmonlar kelsa ochib qo'yib bemalol ochib qo'ysa bo'ladi. Juda qulay tomoshabinlar, juda ham qulay. Buni hozir o'zim ham mo'ljallab turibman. Endi qani bu eshiklarimcha har xili bor ekan, Kamoliddin. Mana aytyapsiz, bu katta ikki qavatli deyapsiz. Mana bitta qanaqalari bor? Mana bu yerda hozir ikki qavatli oynadan qilingan, shovqin o'tkazmaslik uchun hamma anaqasiga qilib qilingan. Bu yerda mana bir qavatli oynamiz. Bu o'sha bir qavatli oyna hisoblanadi. Unga nisbatan ham ozgina yengilroq bo'ladi va shovqin o'tkazishligi unga nisbatan sal ko'proq bo'ladi bunda. Lekin narxi yetganidan arzonroq. Narxi unga nisbatan arzonroq bo'ladi. Bo'ladi-da. Misol uchun uyning ichiga to'siq qiladigan bo'lsak, devor suriladigan, devor sifatida qilinadigan bo'lsa, oshxonaga ham, yo bog'iga ham o'tdi, g'ir-g'ir mashina o'tmasa. Ha, o'tmaydi, to'g'ri. To'g'rimi? Shunaqa joylarimizga jo anaqa yaxshi. Kim mijozimizni buyurtmasiga qarab, yo undan, yo bundan
bir malal buyurtmak ise kalıp veriyorum. Ha, yani ben o kez farkken de kurdum da yok dedi. Kim oldu? Bana bu nasıl? Acayip bir de maşin üstüyen bu. Ha, bu tızımımızı karayın. Bu da tızım tipi dişlenge. Kursat var. Tegi de ostanası yok. Tepe değil ya. Rolları, kıldırıyla. Ama tızım tipi de kılınge. Açıkanımızda. Her bittesi birbirini tortib ketadi. Mana yig'ildi deng, ko'rasizlar. Bunga nisbatan yana ham qulayroq, chiroyliroq ham naqadar go'zal. Bu mana ko'rayotganingiz, joyimizga qarab turib kelib chiqib qilinaveradi. Bu bir chetdan bu yoqqa suriladi. Aha. Bu ham xuddi shunaqa tizimi. Tizim hisoblanadi. Bu yerda o'rtadan ikkiga qarab ochiladi yo'q. Ikkita qarab ochiladi. Ha, ikkita jetga. Menga ko'pir anunisi yoqdi. Chunki keng joy keng qoladi. Keng joy qoladi, shan hisobiga bo'ldi. Ochib bering komandani. Shu men yoqqan tomoshabinlar qaraydi. Joy olmaydi uyingizda bor-ku. Bor yo'g'i 1.5 metr shaqa joyi mana yig'ilib, o'zi aqlli yerda bo'lib shundoq yig'ilib oldi. Bo'ldi. Mana kattagina bo'ldi. Yana menga ham qiziqarli orqangizda turgan narsa nimaga men unday deyapman? Londonni, qanaqadir Yevropani havasini beryapti mana shu dizayn. Bu tizimimizi açılıp yapılıyor, tizim soplanadı. Biz hani hazır getirdi, luft tizim soplanadı. Hazır indi, hem de hatta şöyle yıkılım vardı. Biyem özgeçe değil mi? Biyem özgeçe aynı şey. Şurayı da güzel. Mane. İşte bak, kalıp kotta kalıp açıp koysa böyle. Peki de ostonasi yok. Şamal otmuyor. Kup, kup mücazlarımız maşinden anakı ne mi böyle? Büyürtme bir şart mı? Büyürtme dediğim de ostonasi bu mesela. Bir yada o kokulışı var, başkası var. Şunun için... Yine yine bilirsin mi? Bazı konu dolarda kazı uçuk eğlendi. Robot pilisosu, çen yutuşu. Ha, robot pilisosu. Yürü, sonra gitti, tuz sıkılış gelemez. Kup düşün ağa. Kup düşün ağa. Tuz sıkılmayıp kaldı. Tuz sıkılmayıp. Robot pilisosu için. Mana bu tizim xuddi shunaqa tegida ostonasi yo'q. U tizimimizda, bu tizimimizda hammasida ostonasi yo'q. Zo'r. Endi tomoshabinlar xotirasi ko'rsatmoqchiman sizlarga. Bu yerda-chi, qolmadim bu yerda qanaqalari bor? Bo'ldi, mana shu bo'ldi. Qani, Kamoliddin kiring ichkariga. Tomoshabinlarga fishkani ko'rsatmoqchiman hozir. Kamoliddin qani. Hozir siz biz o'zimiz ishlab chiqaryapmiz degan savolingizga degan gapingizga isbot sifatida mana shu monitorda tushuntirib bering. Hozir kim bu yerda nima bilan band? Mana tomoshabinlar, buni o'zingiz ishlab chiqarish isboti endi tsexga issiq, to'g'risi borgimiz kelmadi. O'ta shovqin, naqa ovozimiz ham naqa eshitdi, yaxshi eshitilmaydi. Shuning uchun mana hozir kuzatuv kameralaridan ko'ramiz. Bu yerda endi mana ketma-ketlikda ko'rayotgan bo'lsangiz, oyna kesadigan joyimiz. Ko'rsating, oyna kesadigan joyimiz. Oyna keskanimizdan keyin chaqladigan joyimiz. Chaqlashadi. Chaqlaganimizdan keyin oynani yuvamiz. Moyka stanogi bo'lgan unaqamiz bor. Stanogni moyka qilamiz. Undan keyin buyurtmamizga qarab turib teshiladigan joylar bo'ladi oynalarimizni. Oynalarni teshib tayyorlab, keyin oxirgi nimamiz oynani toblash, kalyonni qilish. Bitta mana hozir bolalar ko'ryapsiz mana. Pechkamiz bor. Pechkamiz 700 gradusda bo'ladi. Shu 700 gradusiga tiqib oynamizni toblaymiz. Endi qarang, Kamoliddin, o'zingiz shaxsan uyingizga qaysini o'rnatgansiz? Yo, bo'lsa berib qo'y yochmasin. Men bilib turmas, o'zingiz yaxshi ko'radigan bolasiz-da. Nima qilyapsiz uyingizga menimcha? Nima nima? Mana mana shu surma surmali sistemalarimiz ancha zo'r anaqa. Tarqatdi. O'rnatganmisiz uyingizga? O'rnatilgan. Qayerga o'rnatgansiz? Shu oshxona bilan nima qilishki bo'lingan joyiga o'rnatilgan. Yo'q. Aytdim-ku, bu o'rnatadi bu. Kamolda o'zini yaxshi ko'radi, bilim turibdi-ku. Ishatib ko'rish kerak o'zining narsasini. Zo'r. Qidam o'tmaydi. Qidam o'tmaydi, shovqin ham o'tmaydi. O'tmaydi. Agar buyurtmaga qarab turib, buni orqasi ko'rinmaydigan qilib qilib bersak ham bo'ladi. Bo'ldi. Rahmat Kamoliddin. Bu eshik va romlarning oyna qismi juda mustahkam. Hatto buni tajriba qilib sinab ham ko'rishgan.
ko'rib turganingizdek, men siz muxlislarimizga sifatli va hamyonbob mahsulotlarni taklif etaman. Telegram guruhimga yozib yuboring. Tavsiyalarimdan foydalandingizmi? Nimadir xarid qildingizmi? Ko'nglingizdagidek bo'ldimi bari? Fikrlaringizni kutamiz, ammo hozir bizdan uzoqlashmang. Ibodlikani sog'inganlar uchun ajoyib lavhamiz bor. Kuting. Asalarlar bergan asalni maqtanishni boshlaymiz. Alam qilsin deyishadi hazillashib. Aybuzingizda biz qachondan beri siz muxlislarimizga asalari boqing, foyda ko'rsangiz ko'rasizki, zarar nima ekanligini bilmaysiz deb tavsiyalar beramiz. Siz esa mana hali ham o'tiribsiz. To'g'ri, orangizda ibodlakaning xonadonlariga kelib, asalari parvarish haqida maslahatlarni olib ketganlar ham bo'ldi. Ular uchun biz xursandmiz, ammo bu hali kam. Barchangiz asalarni boqing. Toza asal dasturxoningizdan aramaydi nasib etsa. Men hozir yovvoy holatda yana asalar ko'ringlar deyishyapti. Asalar umuman o'shandan biri o'sha. Faqat ko'rsatuvda ochildi shakli, menimcha 1-2 oycha bo'lib ketdi, 2 oydan ham oshib ketdi. O bitta ochib ko'rsatuvdik, qani asal qilganmi, qilmaganmi o'zim ham bilmayman. Ochilishidan ham bilsanglar bo'ladiki, ochilmaganini. Hali yashuvlan. Hozir bunga ko'tadigan anaqamiz tayyorlab oldik, tutinimiz. Kosa olib qo'yib mashdi. Yovvoy holatda. Chunki stol ustunlarda olish har doim bo'laveradi. Biz endi daladamiz deb his qilamiz. Shapka ham mana shu yerda ekan. Bu buradan bor ekan hammasi. Ha, shuni ochib ko'rsak-da. Qiyamigan, qiyam bo'lish kerak lekin. Bu endi shaharli holatida qanaqa bo'lganini ko'rib olamiz, deymi? Mana ochilmagan shundan ham bo'libdi. Asalarni azim. Tikib uzoqdi. Shavka kiyuvsa yaxshi bo'lar-ki. Ko'zi chaqmaydi. Xo'sh. Endi nima qilamiz hozir? Asali bor ekan. Nimasi? Qotirib ketibdi. Ochilmagan nimasi? Tutatsak ham jahli chiqyapti. Qani bittasini ko'tarib ko'ringlarchi. Oho mana bor bo'lsa. Tepalarda asallari bor. Eng zo'ri hech nima boqilmagan hali o'zimiz tabiiy asal bo'ladi deb xos. Bunda sal kamroq ko'ramiz oddiy. Yana bittasini ko'ringlarchi. Arla ko'pigan jahl chiqyapti. Tuxumni aynan hozir sidirib olamiz uni ham. Uni hozir ko'rinmaydi ona arasi. Qo'li chaqdi. Ezib qo'ydim shekilli. Hali ham olib kelib turibdi shekilli, men quyib turibdi hammasi. Qolib mana shu ramkadan bitta olib ko'rar ekanmiz. Ta'mini ko'ramiz. Hali gullamas. Asalarini ham ko'rsatamiz. Sal ko'rsatuvimiz ham qiziqroq bo'ladi. Bularda ham asal ekan. Hali ham olib kelib quyib turibdi. Mana chetirog'ini ko'proq olib kelib chetirog'iga. Mana mashina olib ko'rmoq so'ramadim bir yoqda. Bosi ko'p ekan. Azina operatorimiz. Mana tursa-da. Mashina olib ko'ramiz. Ustini yopaman. Sarfa. Mana sizlarga yovvoy holatda asal olish. Voy, surilib ketdi. Bo'lsa zo'r bo'lsa kerak. Langlari zo'r. O'g'ir ekan.
Bundan chiqdi 1-2 yil shu asalarni boqib qo'ysak bo'ladi shahar ichida. Ke ko'p olmasanglar ham 2-3 litr olsanglar ham toza zo'r asal olgan bo'lasiz. Tutilib o'sib qo'ydim sizga. Ko'ringchi. Ranglari juda ham chiroyli. Ozi zo'r ekan men. Zo'r. Toza asal bar bilinadi. Maslahatim shaharda bo'lsa ham hovlilar 1-2 yashab boqsanglar bo'ladi. O'zingizga yetarli asal olasizlar, mana shunday toza asallar olasizlar. Biz asalarlar boqamiz. To'g'rirog'i, odamimiz parvarish qiladilar, men tayyorni idishga solaman. Sababi, asalari chaqib olsa bormi, allergiya bo'lib bir ish orttirishim aniqdi. Ishonasizmi? Men toza asal iste'mol qilsam, oshqozonim shu qadar qizib kuyadiki, asta qo'yavering. Bu ham ushbu asal asl va toza ekanligidan dalolat bersa kerak. Biz ham avval boshi biroz tushunmay qiynalganmiz. Ammo Ibodir aka va ularning adalari xayrlikka erinmay bizga har bir jarayonni tushuntirib berishgan. Mana o'tgan yili 2 qutidan olingan asalimiz. Bitta somsa tog'origa 12 litr asal sig'gan. Bizda esa ana shunday tog'ridan 2ta chiqdi. Demak, 20 kilogramdan ortiq asal berdi asalarlar. Eng asosiysi shakar berilmagan, qiyom qo'shilmagan toza mahsulot. Hatto tarozida ham tortib ko'rganman vaznini. Men ushbu mehnat chindan da o'z mahsulini berayotganligini kuzatdim. Sezdim. Sizga ham ilindim. Shahar va shahar chekkasida istiqomat qilsangiz ham asalari boqing. Adashmaysiz. Erinmang. Xo'sh, sizga ma'qul keldimi lavhalar? Jaziramada siz uchun ijod qilayotganimiz bejiz bo'lmayaptimi? Reaksiyangizni kutib qolaman. Gruppamda o'z fikringizni bildirishingiz mumkin. Men 24/7 aloqadaman. Omon bo'ling.